Bu yerga elchilar kelishmoqda. Ular ichida shahzoda ham bor. Unga xotin bo'lursan va xabar yetkazib turursan bizga. Shundagina ukang yashagay. Sen uchun har ishga rozman. Uning xavfsizligi va bahosi uchun tintuv o'tkazilajak. Xobgohingizda bu qog'ozdan meni taxtdan ag'darmoqchi bo'lgan qo'mondonlarning ismlari yozilgan va bu xiyonatning eng boshida turgan Turkan xotindir. Davlat tahlikasida yechim topmoqimiz lozim. Saray surmakka cho'kayotir. Shu bois ham inqirozga yuz tutgay. Unda siz ham jangga shoshiling, validan. Saroyda ko'p farq bo'lur. Shubhasiz bu ishni qilgan birorta kanizaklar undan yoki saroy ichidagi boshqadir. Kimdir musulmonning og'riga, nomusiga, iqboliga, farovonligiga daxl qilsa, uni chekirdagini uzdim.